suyaklarni mo'rtlashishi, ya'ni yumshoq bo'lishi, normaga nisbatan zichligi past bo'lishi, bu ya'ni osteoporoz kasalligi hozirgi kundagi dunyo bo'ylab hamma davlatlardagi global mavzulardan bittasi hisoblanadi. Osteoporoz kasalligi bu butun tanadagi suyaklarni og'riqi bilan, kuchsizlanish bilan, ozgina bir harakatlar qilgandan keyin suyaklardagi og'riqlar bilan o'zini namoyon qiladi. Asoratlariga keladigan bo'lsak, bu suyaklarning sinishi va sinishi, qaysi suyak sinishiga qarab turib asorati o'ziga yarasha bo'ladi. Umurtqa pog'onalarida sinadigan bo'lsa, masalan, ko'krak qismida sinib turib, faqatgina sinib o'z joyida turadigan bo'lsa, og'riqlar bilan namoyon bo'ladi. Agar sinib orqa miyani ham ezadigan bo'lsa, nevrologik o'zgarishlar bilan birga kechadi. Son suyagini bo'ynidan sinishi mumkin. Ozgina yiqilib tushgan paytda qo'ldagi mana bu bilak sohasidagi, distal sohasidagi sinishlari ham kuzatilishi mumkin. Ya'ni suyak mo'rt bo'lib qolgandan keyin, yumshoq qolgandan keyin ichidagi zichligi po'kak yoki bir g'ovak narsa bo'lgandan keyin sinishga moyilligi juda ham kuchayib ketadi. Bu kasallikni keltirib chiqaradigan sabablari ikkiga ajratsak bo'ladi. Odamning o'ziga bog'liq holatda kelib chiqishi mumkin bo'lgan sabablar va o'ziga bog'liq bo'lmagan. Uni irqi, oq tanli va Osiyo tomonli bo'ladigan bo'lsa, ularda pigmentatsiya kamligi hisobiga oq tanli bo'lganligi uchun ularda osteoporoz kelib chiqishiga ehtimolligi balandroq bo'ladi. Keyin odamning jinsiga bog'liq holatda erkaklarda kamroq uchraydi, ayollarda ko'proq uchraydi. Keyin geniga bog'liq holatda, masalan, shu oila a'zolaridan kimdadir osteoporozni og'ir darajalar uchraydigan bo'lsa, bu gendan ham o'tish ehtimolligi bor, bu nazariy ham bor. Keyin boshqa bir qo'shimcha kasalliklari bilan birga gormonalniy disbalans hisobiga kelib chiqqan holatlarda kontrol qilib bo'lmaydi. Endi o'ziga bog'liq holatda kelib chiqishini oldini olsa bo'ladigan holatlar ham bor. Bu oziq-ovqat, hayot tarzi, ya'ni kam harakatli bo'ladigan bo'lsa, suyaklar mo'rtlashib boradi. Yillar o'tishi bilan birdaniga bo'lib qolmaydi bu narsa va bu kasallikni asosiy uchraydigani 50 yoshdan keyin kuzatiladi. Keyingi holat dori-darmon iste'mol qiladigan narsalari doimiy, masalan, bo'g'im kasalliklari bilan og'rigan yoki revmatizm yoki poliartrit bilan og'riganlar doimiy ravishda gormon preparatlarini qabul qilib yurishadi. Ularda ham o'sha kalsiyni suyakdagi tuzlarni yuvib chiqishi kuzatiladi va keyinchalik osteoporoz kasalligiga olib keladi. Birdaniga kelib chiqqan narsa bo'lmaganligi sababdan bir necha yillar, 10 yillab kasallikning kelib chiqishiga sabab bo'lgan bo'lsa, davo chorasi ham xuddi shunaqa birdaniga bo'lmaydi. Masalan, bir hafta 10 kunda tuzalib ketib bo'lmaydigan kasallik har oyda bitta dorisini olib, bitta ichib turiladi yoki bo'lmasam inyeksiya formasida olib turiladi, yillar mobaynida davolanadi.